Dada, telefon bering, telefonim sinib qoladi, mana shu yerda bor ekan. Mayli, o'g'lim, ko'r, bitta yoqqanini tanla. Dada, man mana shuni tanladim, mana shuni olib bering. Mayli, o'g'lim, shundan berib yubora qoling bitta. Dada, o'ziga ham telefoni, telefoningiz sinib ketganini qarang. Telefoningiz sinib ketibdi degan. To'g'ri, sinib ketibdi. O'g'lim, sani sinib ketgan telefoningni kim olib beruvdi? Siz. Man olib beruvdimi? Bu telefonni kim olib beruvdi? Siz. Bu telefoning sinib qolsa, kim olib beradi? Siz olib berasiz. Ko'rding, o'g'lim, sani telefoning sinib qolsa, olib beradigan otang bor. Mani shu singan telefonimni olib beradigan otam yo'qda. Sochlarimda oqlar ko'rindi. Qadringizni bilyapman, ota. Endi bildim, endi.